Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Hammaga onamizga ro'z muborak shava. Onamiz onajonova qani va onajonova nima deysan? Bet Bijon, esa. Marhamat onajon deb nomini azizlarim deb. Ilohim sog' salomat berdi. Mana xudo Biz shuni tabrikam ba azmani kiyomaysan onajon. Xudo daromade. Len sabr dare edegan fursatken azmani kiyomda bo'lmay yo'qda metonam nemekdan azmani kiyomaysan onajon. Aznomi kiyomdagi mana hamin kor. Aznomi kidagi. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Mana bugun dunyodagi eng mehribon, eng ajoyib ayol Mubarro onajonimizni muborak yoshlari bilan tabriklashga keldik. Onajon, tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizni Said aka, Faridun aka nomlaridan va Mo'jizakor agentsiyasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Sizga uzoq umr, sihat, salomatlik, farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Yana bir tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Onajon, men Aznami Said akam, Aznami Faridun akam shunday tabrikni qilaman. Muhabbatdanki men Gijon aravam Samarqand deganda pesh onajonimga daromda onajonimga duoshini kutaman raftam. Men hozir hududi umriz xonadoni moham va xonadoni Amenda kalom xursandi hamma xeshoma hamma mohamba nazik insonlar umdagi ilm mohamba baxtimi mohona kalom bo'lganima onajonimga sog' salomat gardam tushmay Aznami Said akam, Aznami Faridun aka tabrik qilaman. Salomat bo'lsin. Poyingizga bosh qo'yib bugun ko'nglingizni olaman ona. Har narsadan qo'yib men ustun, sizni yaxshi ko'raman ona. Dard yo'qlasa uxlolmaysiz hech, ming bor yig'lab kulolmaysiz hech. Aytay bugun bo'lmasidan kech, sizni yaxshi ko'raman ona. Bitta bo'lsa o'rni bor deysiz. Har kun tashvish g'amini yeysiz. Siz yo'q dunyo men uchun nursiz. Sizni yaxshi ko'raman ona. Boshimga ish tushganda agar duo qilib qo'llaysiz harga. Yo'qlay deyman kunda bir mahal, sizni yaxshi ko'raman ona. Biz bu yerga kelayotganimizda farzandlaringizdan so'radik. Onajonimizni qanday so'zlar bilan tabriklaylik deganimizda bizga ular aytdilarki, bizni bu dunyoda bo'lganimizga sababchi bo'lgan inson, duogo'yimiz, mehribonimizni bugun tavallud ayyomlari. Biz ularni shu fursatdan foydalanib, juda ham yaxshi ko'rishimizni aytmoqchimiz. Ular 100 yoshga to'lganlarida bizni yonimizda duo qilib yurishlarini tilakdoshimiz, Allohimizdan so'rab qolamiz deb aytdilar. Sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar. Mana shunday chiroyli, dunyodagi eng chiroyli gullarni sizga olib keldik. Mana shunday gullardek ochilib, sochilib yuring ilohim. Tug'ilgan kunlaringiz yana bir bor muborak bo'lsin. Dua kuned. Umrat شود، رزقت فراخ شود، مرتبت بلند شود. سعید جان خطی دیکت الهی پیری به دولت شیطان از زندگی من گذریتون الهی کن. یکتون به دهتیت، دهتون به هزار کوی بشمور تیت. سفر کتون به خطر شود. سوگ رفته سلامت بتون، شوی شکار کتون تیت بچیم. پلاکوی کارکو امده گوتم به امده توی کنید، تماشا کنید، امارات کنید. ماشینا کوی ناز بیرتون پیری به دولت شیطان بچیم. رحمتی کمون رحمت. Assalomu alaykum mehmonakoy aziz, dodarakom, xoharakom, jiyanakom, ammekom, hammekoton, xush omadeton, mehmonakoshmon bayam rahmati kalom, xush omadeton. Mana hamin ro'zi tavalludi modari azizam budast. Ilohi kam bijon 100 sola shaved, umrakaton daroz shaved, saraki muhomba hamavaqt sog' u salomat garded bijon. In Fariduna bayash kor nakaysar. Mana imroz storayam yakta to'fai noarzandash az barای شما. یکتا نیوری که با خدا سر داد اپیز سر داد. Mana ha xursandi bo'li xursandi mon hammo gashtem. Yakta doktorchim mana Rossiya ba gashtas, anomi xudash mana. Bijon shoma ba to'fa fursand. Stora katina. Ina storaya duo kuned. Loykan safaragash bexatar shavad. از نامی بچه راکش آخیار شود سوگ رفته سلامت بیاد
Huzuraki bachcha ko'sha binadi, davron binadi. Apushtaki duxtara qo'sh xudo yakta pisar tiyadi. Omaday plakoy to'komda gashba to'y kunadi, tomosha kunadi. Murodu maqsad akash bilasan. Ilohi kan bijon. En tövbe inom arzami. Hani bachche. একটা খাসা করে নাম যে onajon man saydaki muhabbat SMS ga gida man tanki man o'zim musofirga gashte man hammaga yotqidam man gijon aravam onajon ham mana duo ekan man onajonimga duoshini yotqidam le xudoim taolo ondagi umri bobojonama hame onajonamga duoga bosha mana qator farzand hoya kalon qadam mana dadajonama kalon qadam আমাকে হবাই কালম কদা বিজনবা রহমত খাদা মানা অনকি বাবা ফাকাত মেহনত কি উমরশন গুজার মানে ইংরেজস কো আপন ফাকাত আনতে রসুল ফুরসান্তি মোহাম্মদ শেরি শুনে খনদনমে এসকাস কো দোর বৈশা গার্দান তো শুনে সাইদকে তাবরিক কদা মানে ওজ মোহনা মানে আমি খামের উপর দেশতে মানে আমি ফারজান হতো না হা ওশনা ফাতাম দোর কে মনে গমাজম Amir Monacoy Aziz Shomade to Nuri Dida Toja Kisara Kamba me Barboram. Iloim Hamoton Kosha Pilsheton, Huzuri Bachekoya Beneton, Dauro Mineton, Udoyo Hudovando Tinjeki Maminona Tiad, Arzoni Amoni Shawad, Osho Mobo Adola Shawad, Hudoyo Hudovando, Safar Barafta Safara Kashbe Katar Shawad. Saurata salomat biot shoy shikora kosunatia. In ofat kasofata ko asari bande kostur shawat. Kashta in reza ko ibada his banda nabinadiloy. Hamo to murodo maksata ko tombara seto sinda ko imabadareto. Yakta mana doktor iskora yakta tabrikash bidas yakta tabrik kunat. Assalomu alaykum mehmonlar. Mana imroz ona kalma zodrozashon. Tabrik mikunam iloyim sad badaret. Ayin sad ham guzashtirave. Se sad bayam daret onajon. Iloyim sad sog'ashavet. Sari bachcha ko tomu sog' salomat gardi. دوستان عزیز همتون جهانو اماها اکاها دادرها خواهران همتون شامتون من امروز 82 سالگی مادرم من از نام خودم از نام اهل عائله از نام انا هم جشنی همه فرزنداتون تبریک میکنم دیجان صد بدارید ایروی مکک سری مام ساق و سلامت گردید مادرم جان مادرم دردکتان به جانکم صد بدارید رحمت کنم Yana bir bor tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Biz Ayzobaga ham bitta surprizimiz bor. Farzandingiz nomidan Faridun aka mana shunday chiroyli dunyodagi eng go'zal gullarni sizga yubordilar. Bitta qarsaklaringiz bo'lsin. Sizni juda ham yaxshi ko'rar ekanlar onajonlarini. Boshim qo'yay bugun hoki poyingizga. Qalbim to'la mehr daryo so'yingizga. Mehribonim tanhogina jonajonim boringizga shukr ona boringizga. Neki bo'lsa hammasidan qimmatimsiz. Pok iymonim, yorug'i yuzim himmatimsiz. Dunyolardan topib olgan jannatimsiz. Boringizga shukr ona boringizga. Farishtalar o'tib o'ngi so'lingizdan ibrat olsa sizning umr yo'lingizdan. Aylanay men bolam degan tilingizdan boringizga shukr ona boringizga. Baxtim sizsiz, ne qilay men xumolarni. Rostligim siz yuzi qursin ro'yolarni, allangizga alishmasman dunyolarni. Boringizga shukr ona boringizga deya mana shunday chiroyli she'rlarni nevarangiz Faridun aka nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor shukrona kunlaringiz muborak bo'lsin. onajon man aznoi saydakem aznoi faridnakem aydaka taqvordagi muhim onamiz 82 ga romayse ilohim sadaqare in ro'zg'orda mol hastu balan ro'zg'orshagi ma'bud saydakem faridnakem sayki muhima
onajonimga একটা to'rt diyorlar. Muhim, anamca büyücüma, ana amakam muhim gibi galagişte tortu büyücüma onajonimga bularsa, marhamat tortu davronga taklif qiling. Birgalikda hammamiz tabriklaymiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Стали звезды на год взрослее. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердца стынут. С днем рождения! barchangizni davrini kattaroq ochamiz, raqsga taklif qilib qolamiz. Muborak onajonimizni marhamat. Başımdaki taç, kuy alanga yangrardi ixloj. Baxti davlat, başımdaki taç, kuy alanga yangrardi ixloj. Farishtadek yoyib qirq quloch, davralarda o'ynasin onam. Farishtadek yoyib qirq quloch,
Poyiga ohista gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Yuragi dard alam tuymaydi sira, ko'ngliga armon suv quymaydi sira. Dunyodagi barcha ayoldan ko'ra onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari tursin yo'l bo'ylab, yuragim tubiga mehrini joylab. Hammadan ham ko'proq asrab avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Tunda ham qalbida so'nmaydi quyosh, ko'ziga qayg'udan to'lmasidan yosh, hayotda men uchun eng yaqin sirdosh. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Sochlarim yo'qlamay tursinda qarab, yelkamga oqchib bo'lib toy ulab, gaplarimga balki ishonmas birov. Onamni eng baxtli ayol qilaman. Onajonlarimiz doim baxtimizga sog' salomat yurishsin. Sizga tilagimiz shiringina joningiz og'rimasligini, umringiz uzoq bo'lishini, farzandlaringizni baxti kamolini ko'rib yurishingizni tilakdoshimiz. Dunyo turguncha turing. Eng yomon kuningiz mana shunday chiroyli, fayzli o'tsin onajon. Endi mana shunday chiroyli, quvonchli kunlaringizdan esdalik qolishi uchun fotosuratlarga tushamiz. Barcha oila a'zolarini onajonimizning oldilariga yaqinroq taklif qilamiz. Marhamat. Odamdan yodgorda yo'llarim yoritguvchi shamchiroq. Ilohi solihaton asoli mana zaradi loyga. Xudoyo xudovando tinjagi mu'minona tiyat loyi. Davrim mineton. Hamma va hanam xeyr da qo'yna qogade.
etton iloykan. Sindakatın asindi manan kuzashlaramadı. Agar modaratın izzeti hurmat kun etton iloykan. Uziri bacche koyabin etton, dağın etton. Iloykan fakat telefonla kadetton. Мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в детстве, я люблю тебя. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты шептала, их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Как люблю твой голос нежный, мама, мне молитвы ты читала, их в разлуке так мне не хватало. Бог храни тебя. Мама, чему ты, да? Ты родная, нежная моя. Мама, чему ты, да? И неповторимая. Улыбнешься на удачу, значит сбудутся мечты. Небеса с тобою плачут, если плачешь ты. Образ твой года не старят, серебро в висках пусть тает, и усталости не знает век душа твоя. Как люблю твои, я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги. Бог храни тебя. Как люблю твои, я, мама, руки, ты обнимешь прочь все муки. Лучше мамы не найти подруги. Ах, Бог храни тебя. Мама, мамочка, родная моя, ты родная, нежная моя. Мама, чему ты, да? И неповторимая. Бог храни тебя,
maya mama. Onajon, yana bir bor sizni barcha oila a'zolaringiz va Mo'jiza Pro agentstiyasi nomidan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Yana bir bor muborak kunlaringizda birga bo'lishlik nasib aylasin. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. E'tiborlaring uchun katta rahmat. onajon, man Azrahidur mana Aznami Said aka, Aznami Farid aka bozorga boshmay tabrik qilib, ilohim safaroshon bexatar ishda xonadon tomonda ba xudoshon shunday az in ham Ziyodta aka tabrik qilib, padar modorga chida ko'r, padar modorga farzand hoya budagish, farzand hoya tinch budagish. Mana umr shmay nevaraton Azrahidur onajonim yaxti boshdan bilashon bardashta shahar onajonim yaxti boshdan xursand sham, men xo'rmay xursand ism kunimda. Mana men nevaraton niyatga men az in ham kalon niyatoshim rastagardan onajon biz hashirdu va daromayset in hashirdu va daromlarni xudosh nashudagi onajon hayotda men tasdiqam raholmishib ilohim akon ayniri faqat men farzandotini xursand yoshonga peshki xonadonda dvorga ishagardi ilohim sad badaret men unda shunday bo tabriklayman salomat boshdan omaton.